Assalomu alaykum yurtdoshlar. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi Yusuf Motor do'konimizda texnikalarimizni o'tgan safar video qilib ochiq kabinali, yopiq kabinali video qilgandik. Ochiq kabinalidan mana 2 dona qoldi. Yopiq kabinali, ochiq kabinalidan tugadi. Inshaalloh xudo xolasa yana yaqin 2-3 kunlarda kelib qoladi. Yana bitta avzo qilib tushuntirib o'tib ketamiz narxlari bilan. Ana bu yopiq kabinalarimizga ichki komfort, pechka, ventilyator. Ana tablolarimizga ekranimiz. O'tgan safar haydab ko'rsatib, video qilib tushuntirib berganmiz. Xo'p, buni narxlari hali ham o'sha narxlarimiz 37 milliondan sotilmoqda. Yusuf Moto do'konidan keldi deganlarga yana ozroq skidka qilib beramiz. Bemalol kelaverasizlar, optim narxlarda chiroyli qilib, kelishtirib, ishlatib, tushuntirib beramiz. Xo'p, mahalla tomonidan ham kreditga bor. Mahalla tomonidan ham bemalol kelaverasizlar, kredit qilib chiqazib beraveramiz. Bu yoqda mana Mustang firmamizdan bor. Bularni keyingi videomizda xudo xolasa inshaalloh bitta video avzo qilib tashlab beramiz yana. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Layklarni bangilatamiz, kanalimizga obuna bo'lib qo'yamiz.